Xo'p, assalomu alaykum jigarlar. Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana inshaalloh Andijon moshina bozoriga yetib keldik. Kunimizga juma, barchalar juma ayyomi bilan tabriklab qolaman. Pul to'plovlarni boshlaymiz inshaalloh. Bir chekadan tez-tez ko'rsatish kerak qilamiz. Kam gapirib, tez-tez ma'lumot berib, sizlardan shu har doim bir tadan like, ko'pchilik obuna bo'lmay ko'ryapti. Obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar inshaalloh. Biz xizmatda. Mashinadan boshlaymiz. Hyundai Porter 2013-yilda ishlab chiqarilgan metallari bilan qo'sh balon tunikalar qoplangan. Tunikalar zavodskoy o'zi. Ha, zavodskoy tunikada. Bularimizdagi motori qanaqa? 33 tali, 130. 133 tali motor. Yurgani qancha bunaki? 224 000. 224 000 yuribdi. Kraskasi qanaqa? Kraskaga chaqa chuqasiga sepilgan bordlari o'ziniki. Chaqa chuqaga sepilgan, kosmetika qilingan. Ha, mana bordlari, bordlari ham sinmagan, o'ta tiniq. Pulini necha pul aytyapmiz aka? 13,5 kamida. 13,5 ming aytilyapti. Devo mashinalari barteri bor. Ha, bitta ukamiz bilan gaplashganmi, 10 000 pulim bor edi aka degan. Misol hozir men gaplashdim, maslahatlashdim, 10 000 pul o'z bersiz. Bir oy, 1,5 oygacha qo'yib beramizmi aka? Ha, 1,5 oygacha qo'yib beramiz. Zato 7-8 mingligi nomingizda, 7-8-yilgini, 13-yilgi svejiy sinovlar. Buni hozir ABS konditsioner ham yo'q bor. Nomeringizni bering, men keyin ko'rsatib qo'yaman mashinani. 90-li. 772-43-33. Yap yo'q aka, bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yamiz. Mashinamiz butun deb aytib o'tyapti shu. Kosmetika qilingan ekan. Orqalar zavodskoy. Tunikada balon holatlari yaxshi, qo'sh balonda. Ichki holati mana ko'raverasizlar, lenonim, chexol. Abishning. Konditsioner pastda ishlatilmagan ukaga deb aytib o'tdi. Yoqib bo'lsa mabodo aloqaga chiqaverasizlar, hashaligi ukaxonga murojaat. 10 000 pulim bor aka degan. 7-yilgi, 8-yilgilarni olgandan ko'ra shunaqani olib turib, misol 1 oy, 1,5 oyga qo'yib beraman deyapti. Gaplashsangiz bo'ladi. Aka sodda aytib bersin-a. Shunaqa gaplar. Xo'p, davom etamiz. Egalari bor-boridan. Aka hormi? Ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi. Yili 8. 2008-yilgi Porter balonlari yangi qo'sh balon. Metan propan yuradi. Dokumentchi aka? O'zim tomonidan. Pochtadan. Yo'q, metan propan. Qaysi birining dokumenti bor? Ikkita o'rniga ham bor. Yo'q, bittasiniki bor. Bittasiniki bor. Yurgani qancha bunaki? 440 ming. 440 ming yurdi. Kraskasi endi kosmetikasi bo'lsa kerak. Motor hadovoy mos nima deyapti? Zo'r. Motor nechtalik bunaki? Starix motor. Starix motor. Xo'p, aka pulini necha pul aytyapsiz? 11,5. 11,5 ming aytyapsiz. Ishtirga naqd puliga tushib beramizmi aka? Birovda 10 000 pulim bor aka deyapti. Naqd pul. Bo'ladimi 10 000 ga? Yo'q, 10 000 ga bo'lmaydi. Bo'lmay qoladi. Variant barter. Yangi Damas bo'lsa barter qilishimiz mumkin. Yangi nolovka bo'lsa. Yangi nolovka Damasmi yo qizig'i yo'qmi? Yangi nol pul bo'ldimi? Pulimizga Cobalt bo'lsa kelishaveramiz. Kelishib turasizlar-a? Nomeringizni aytingchi aka. 97-lik. 97-lik. 272. 272. 2065. 2065. 8 dediz-a yilini? Ha, 8. Abezlar ishlayaptimi, konditsionerlar? Konditsioner ishlatganmiz. Ishlatmagan. Bor-a o'zi? Bo'lsa bo'lishi kerak. Gap yo'q aka, sog'dingiz bersin. Do'stlar, ma'lumotni eshitdinglar. Propan metanga yurar ekan. Balon holatlari yangi, 2008-yilgi. 400 qancha mingam yurgan. Porterimiz mana. Hyundai Porter. Yo'q, bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar bilan. Pastda sog'dani pishirib qo'ydik. Hop, bu yerda sulgizib qo'yibdi. Aka, ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Salom, qachon hozir qo'yibsiz deydi-ku? Kia Bongo 2012-yilgi. Ko'rinyaptimi do'stlar? 740 ming yurgan. Bu nomer siznikimi? Telefon siznikimi nomi? 14,500 yozib qo'yibdi, kami bor 93-lik 443-22-20. Aka, strashniy kraska bo'lgan joyi bormi yo'q? Kraska bo'lgan, mana kaltaga. Kosmetika bo'lgan, kaltaga ustidagi butun a? Tunikalar. Eng katta kiyani eng katta. Eng kattasi 340-lik. 340-ga 150 qancha? 340-ga 160. 160. Xullas, metallar bor. Buni motori nechtalik aka?
130 talik motor yopib qo'yganmiz sizga. Ichki holatini ko'rib qolasizlar bir qator qiziq qilib qolsanglar mabodo bo'lgan mana. Aka mana undan tushib beramizmi naqd pulga aytganingizda? 14.5 ming tushib beramiz. Variant dartellaringiz bormi yo faqat naqd pul? Naqd pul, naqd pulga sotyapmiz. Naqd pulga arzonroq qilib berasiz aka. Nomeringizni ham o'zingiz og'zaki qaytarib qo'ying aka. 97lik 839 35 36. Ha, demak ikkinchi nomeringiz ha u? Ikkinchi nomeri. Bo'ldi gap aka. Savdingizni bersin. Ko'rasizlar, yoqib qolsa aloqaga chiqa olasizlar. Eng uzuni deb aytib o'tyapti akamiz mana. Elektr ham bu. Yoqib qolsa chiqa olasizlar. Xo'p. Bu yerda qo'shib ketishimiz kerak har doimgidek. Chang yangilardi, yangisi bor haligi. Halol nasiya savdoga olaman degan akalarimiz bo'lsa, ukalarimiz bo'lsa, ko'rmay qolganlar bo'lishi mumkin, lekin buni har videoga qo'shib ketaman, sabab halol nasiya savdosi borligi uchun 24-yilgi chang yangilar, yangi chiqqanidan buni dubl kabinkasi ham bor, yakkaligi ham bor. Aka hormay. Aytamayapsizmi? Bo'lyaptimi? Alaykum assalom. Buni qo'sh baloni ham bormi yo'qmi? Qo'sh baloni hozirda tugadi. Qo'sh balonlar tugagan. Qisqasi bir qator eshitmaganlar uchun aytib o'tib ketamiz. Bularimizda hamma yo'g'i bor. 1.6 bular, 1.6 atmosferli motor ichki holatlarini ko'raverasizlar mana. U qancha edi buni puli? 15. 15 yarim ming shtirga kami bor, lekin yarimini to'laysiz. 8 oygachami? 8 oygacha qolgan pulini, uttash pulini ko'paymaydi. Bo'lib to'laverasiz. Xolasizlar, xullas bir 5-6 qilib bor, 5-6 qilib bor. Qiziq qilib qo'ysanglar, mana shu yerda nomeri bor. Mana ikki ochlayaptimi? Mana shu ikki olib. Bemalol aloqa chiqib turadi. Shunda qilasizlar, xohlaganlar rasmini tashlab beradi. Buni qo'shimcha masalalari bor. Yana agar garantiyasi yo'qolmasin desanglar, gaz balonlarini o'zlar qo'yish beradi. To'g'rimi? Ma'lumotni berdik. Kerak bo'lsa aloqaga chiqarasiz yana. Savdingiz bersin aka. Bedepda kiya o'tirib, sizdanmi aka? Yili qanaqa buni? 2011. Tentlar bilan tayyor ekan 2011-yilgi qo'sh balon gazlar bilan. Kraskasi qanaqa aka? Kosmetika bo'lgan aka, avariya udonlari yo'q. Kosmetika bo'lgan, suvagi butun. Bo'ldi, suvagi. Motor, hadovoy, monslarda ishi yo'q. Gaz balonlar 2 ta. 2 ta 100 ta gaz balon. Qancha kilometr yurgan aka bu? 306 ming. 306 ming yurgan. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 13 ming so'rayapti. 13 ming. Ishtirga bo'lsa, naqd pulga bo'lsa tushib berasiz. Variant barterlari bormi sizda aka? Yo'q. Faqat naqd pulga arzonroq qilib berasiz. Arzonroq. Bir oy aka qo'yim bormi, molim bormi dedinglar ham chiqib qoladi-da? Men qo'yib beraveraman. Kelishilaveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 207 77 41. Motor qanaqa buni aka? 138 talik remellik. 138 talik remellik. Bu hozir hali fullmi? ABS kondisioner hamma yo'g'i bor. Do'stlar. Baki o'rlargacha qiziydi ekan sedinalar. Yoqib qolsa mana aloqaga chiqib yuborasizlar. Balonlari yangi ekan hamma. 2 ta. Kecha qo'ydik. Ash yangi ekanda ko'rinib turibdi. 2 ta 100 talik gaz balon, orqa gaz balon holatlari. Ko'raverasizlar mana tayyor qilib panellargacha qoplab qo'yibmiz. Mabodoga qiziqsanglar akaga tushib ko'rasizlar. Aka savdingizni bersin. Hali minarman deganlar haqiqilarga tushib bering, meni siz maza qilib. 2000 necha edi buni yili? 15. Yo'q, 14 yangilavardingizmi? 15da bu, sizning aka. Ha, hali 14 sotib olardingizmi? Qaysini? 14 chiqardingiz. Sotib olardingizmi? Yakkanimi? Ha. Yakkan ha, mana sotdimmi? Mana emas, ana shu yazyonlilar sotdim. Yaxshi. 15-yilgi changang. Nuks kansanlar, dubl kabinka. Kraskasi top toza. Qancha yurdi bu? 280 ming. 280 ming yurgan. Gaz benzinga yuradi? Ha, gaz benzin. Nisbi so'rayapsizmi? 7200 ozgina ekanda. 7200 naqd pulga tushib berasiz. Variant barter bormi yo'q? Faqat naqd pulga. Nomerni aytib qo'ying. 97lik 272 57 51. 15-yilgi do'stlar, kraskasi top toza ekan. ABS kondisioner ham yo'q, bor deb aytib kelyapti. Linon ham chixol ichki holatlari mana do'stlar.
Şu sonra geldiler bu arada, dubl geldik yani. Köset koyun da geldiler bu arada, aşılar için. Şimdi geldiler, hopla koyup şıra alıp. Hop, devam etmemiz bir de yine bir de... Hoş geldin getirip tüp. Port yeri. Yapıştırıp koyup değil miyorlar? Yani hor mu? Kalesiz. Kaçam yasın, böyle yaptın mı? Tentler arka koyuyorsunuz. Bunun arkası... Hani nerede yani daha ki? Açın ki. Şabada lastiklerimiz. Dostlar zappas gibi orko değil ya. Kumpu yala koplayın ya. Sonra yan kela var. Yili kanaka bu ne ki? 2004 yılı. Maşinamız bana haligi dubl kabin kelardi. Sonra yala var idi. İki halatlar ya ama yili yakara yendi normal değil. Kiraskasi endi qanaqa bunaki? Bor tejab. Shunda tejab bo'ladi. Balovlar yangi ekan-a. Motori 133 talik. Yo'q. Starix. Starix motor. Qancha yurdi bu aka? Eski motor bilan bilan qo'shilishi 670 000. 670 000 endi ishlamasdan bular. Yangi qo'yilgan. Ularning motor hadovoy moslari yaxshimi aka? Zo'r. Nesli so'rayapsiz aka menga? 11 000 baho aytdi. 11 000 aytilyapti. Naqd pulga biraz. Martir ham bor. Martir bor. Aka 11 000 dedingizmi? Ha. 11 000. Undi yo'q, buyog'iga bitadi. Dohoda chizamiz. Variant martirlarni ham qilib berasiz. Beraman. Variantga nech pul bo'lish kerak? Variantiga 7 000 bo'lsa chiqarib beraman. 7 000 bo'lsa qolganini kelishib berib yuborasiz. Nomeringizni ayting chaqa. 99li 893 5118. Minib ko'rib olaveradi. Minib. Do'stlar mana unda porter dubl kabingalar cho'g'anlar uchun ramalarni ham butun deb aytib o'tyapti. Yoqib qolsa akalarga chiqib olasiz. Aka savdingiz bo'lsin-a. Xo'p, xo'p. Xo'p, bu chi bu kiya? Kimdan bu akalar? Yili qanaqa ekan buni? 11. Assalomu alaykum. 11-chi yilgi. Bongo. Sor qo'shilgan, ishga tayyor. Sorlar qo'shilgan, ishga tayyor. Kraskasi qanaqa endi aka buni? Bo'rdi. Asit qilingan. Men sinanadi, bu yerga ko'pchilik sachib qo'yapti shunda. Avariyasi yo'q. Yurganicha aka 202 200 3 ming atrofida. Bular konsener bordimi? Ha, konseneri bor. Sidinalar, sidash eng fulli. 1.200 da 2011. Endi nimasi? Motori 138 talik. Aha. Yoqilg'i metanga. 280 talik gazi bor. Nech pul so'rayapsiz? 16.5 mingdan o'tib beramiz. 16.5 ming naqd pulga bo'lsa tushib berasiz. Aha. Variant barter degan narsalar bormi? 10 ming atrofida puli bo'lsa qolganini chirib-chirib variantga kelisha olamiz. 10 ming puli bo'lsa? Ha, 10 ming pastiga qiyin. 10 ming bu hozir qiyin-da aka, masalan 10 ming ham men bor, yoqib qoldi mashinangiz, 10 ming puli bor. 5 oygacha kelishib qo'yib bersak bo'ladi. Bo'ladi. Nomeringizni ayting aka. 90 540 0050. Gap yo'q, savdingiz bo'lsin aka, bir qator mashinani ko'rsatib turganman. 10 nechta dedingiz? 13 dedingiz? 11. 11-chi yilgi do'stlar, sidinalar isiydi deyapti akamiz, mana ko'raverasizlar. Konsener. 320 bordi. 320 bord. Konditsioner hamma yo'q bor, eng fulli deyapti, balon holatlari ham yaxshi, tunikalar qoplangan, shu bortda kraska bo'lgan deyapti endi, chunki shilinadi boshqa bo'ladi, ko'pchilik chachib qoladi bunga, lekin bosh butun ekan, ko'rishib minishib tekshirib olaveradi aka. Ha, bemalol ko'rsatib olaveradi. Savdingiz bo'lsin aka. Jumadan keyin sotib oldim uka deb aytib qo'ying. Hop, bu yerda tentlari bular. Assalomu alaykum. Charchab qolmayapsizmi? Rahmat, yaxshimisiz aka. Yo'q, yo'q. Donfim edi? Donfim ham. Yili qanaqa edi bunaki? 14. 14-chi yilgi. Kraskasichi? Kallasi toza orqada. Kallasi toza orqada bu. Yurgani? Qancha ko'rsatyapti? Cherezaski ne yuzur deydi. Ko'rmayapti? 234. 234 yurgan. Aka, motor hadovoy moslar yaxshi. Nechta pul so'rayapsiz bunga? 6.5 so'rayapsiz, ozgina kamroq. 6.5 ming naqd pulga bo'lsa tushib berasiz. 14 dedik-a yilini. 14-chi yilgi. Xo'p, motor, hadovoy, mos hamma yo'q, yaxshi aytilyapti. Orqada bortda kraska bor dedingiz-a, kallasi butun. Aka, varianti, barteri bormi sizda yo'qmi? Faqat naqd pulga. Aytib qo'ying nomeringizni. 90lik
520 tur 7103. Yapıyor sağda izbesine geliyorum. Ama bu adı biz bilmeyen alamatlar olsa iltimas şara ayetiyle olsa telefon okulu sorabilseler olalım. 14. yılı gibi bonfin 6 yarım bin ayette adaşmasam kemi var. İşte ne şu biri var hemen de yaptığını. Kelle kireski teyime gelirken orka burtlarda kireski var. Fırkatlar tent içini yani göstertik hemen. Aynen dostlar. Yok, bası alakalı geçip orasılar var. Baba o da. Hop. Bu egeler yok iken, egeler var oradan göstereyim. Hani yenge? Yenge. Hop, ortada bir de yenge kettim yani. Hop. Selamünaleyküm. Hadi yersin siz, sertim yersin. Beremle bile. Hop, bunumuz bongo. Yılaki yangi sonra geldiler ki ben ortada bitti yangi ketti. 21 mi? Yürgen içi? 21. 21 yürgen. Boş balonu. Zavat Sköy. Kareski mi? Aslında boş gibi yürgen. Kareski. Zavat Sköy tünü gelirdi. Prapanda bu. Prapan. Zavat Sköy. En fullu. Nemesi bari ki de oylan mı? Ay sonra bir yukarı. Nemesi yok diye sorarsın mümkün. Lekin hemen yoku var. Biraz kesici. Toz artık. Top toz. Yigi mamin yurdi desa bor yo'q. Nech pulga berib yuboramiz aka? 25 yarim. 25 yarimga. 25 yarim tushib beramizmi yanashtirib olsa? Hayriga o'tib beramiz. Variant barter nima bo'layapti aka? Naq pulga faqat. Nomeringizni aytib qo'ying, keyin ko'rsatib beramiz. 90 332 82 00. Koreyski 2020 yilda ishlab chiqarilgan top 21 ha? 21 top toza kreskalari. Balon holatlari ham ideal, zapasga tushmagan ekan. Eng fulli. Tunikani ham o'zingizlar bilasizlar, koreyskilar qattiqidan qoplaydi ichki holatlari mana. Hamma yo'g'i bor ekan do'stlar. Linol, chixol, ko'ra olasizlar. Multi rol. Daje navigatorlargacha turibdi. Yoqib qolsa chiqa olasizlar, lekin Qo'qonda 30 tepasida aytyapti-da bularni. Endi aytilishini aytvoryapti, sotilishini bilmadim. 33 ming deb o'tgan safar bittasi olgim kelmay qoldi. Shunga qilib kelmay qoldi. Biz birinchi qo'rozimiz. Ular ham shuna dedi, biz birinchi ko'ldi yo'qdi. Nimada tushvoryapti? Andaga bormaysizlarmi desam, yo'q dedi. Andaga bir boringlar dedim. Aka sotib orasida hadlashib qo'ydim-da. Lekin ko'pchilik bilyapti aka. Andijonda baribir mashina arzon ekan deyapti. Atrofga qaraganda 3-4 yuz dollar arzon ekan. Endi bular narxni nima qilib? Sağda SBS'in ağacın nomerini koyduk. Bu ne? Bu ne? 25-20'de. Bu ne? 20'de. Euro 5. Çünkü ne? Euro 5. Bu ne? Kareye ne? Kareye. Zavatsız köprü yapan. Sidinaların isiydi, soluydu. Sidinaların isiydi. Kilimit kontrol, kuruz kontrol. Salonun içini bir gözeteyim de. Hazır. Gözetem ben. Bu ne? Top toza. Top toza. Gözete olmalı. Bülgen içi bu ne? Bülgen 20'de. Plus tarafı bunu metana milip boyluyor. Hani? Metana milip boyluyor. İki de metana milip boyluyor. 90 tane, 65 tane. Halası bunda, halası bunda yürü oradı. Halası bunda, halası bunda yürü oradı. Hayır oradı. Bunun ne hiçbir soru yapmış? Bunu 27 binden düşüp veririz bunu. 27 mi? Metana milip boyluyor. Şitirge olsa düşüp verirlerdi. Düşüp verirlerdi. Kızık kalırlar ki, veriyen berdeller yok ha. Nah bulge. Nah bulge. Sol, 27 bin diye üstte. Doğru mu? Kelişildi de. 20 bin pulu var değilik. Ha. 20 bin pulu var. Ona kadar tartılışı mümkün de ki nah pulga bedergen dedi. Biz iki şular ayı bulsa geliş var. Şular telefon tutturup yaklaşmıyorsa bulu var mı? Ona kadar pulu var mı? Oyunu geliş olur arasında. Ha geliş var. Bulu var. Nomerde kaç tarif mi? 90 332 82 00. Yapıyor ki. Salon içlerini göstereyim de. Bir kotor maşinlerini göstereyim. Yumuşak balonlar, yani. Aslında Euro 5 en ahli bir bayisi, sarak salon dedi. Çünkü çünet de bunu. Hani kuru orası Euro 5. Ey, full ayetli yaptı dostlar. Mayatorları var. Kuru orası var. Törüncü ay. 21 törüncü ay. Cruz kontrol, kilimit kontrol, ama yok. Oldu orka zaps kıladı, ama yok. Oldu orka zaps. Kısası zapas keladi yangi. Ma'lumot berdik, qiziqsanglar aloqaga chiqaverasizlar. Hamma yo'q, yangisi yangi baribir. Endi sharoitga qarabdi. Hamma avval olsa ki, hali hamma qiziqib yurganlarga shunaqa yangilar nasib qilsin. Sizlarga ham aka yo'llaringizni ochiq qilib olib kelasizlar-ku. Shunaqa bo'lib kelsin aka, kerak bo'lsa mashinalarni 10 mingdan sotinglar-da, misol. Xolos aka. Asal foydani qo'yib 10 mingdan sotinglar.
Hazır gelip alıp minisin. Ne oldu? Kulu gelip de et yani. Fadet versin hake. Hop. Hop. Sizden mi hake? Hop dostlar. Hyundai Porter navbatdagimiz. Yili qanaqa buni? Rapani ham bormi? Yili 15. Tushunmadim. Yili 15. Nomer nima dedingiz? Nomer tushmadi. Nomer tushadi-da. Tushmasa ola olmayman, to'g'risi. Shu bo'ldi-da aniqroq, haldan beri aylanib yurganmi? 2015. 160 ming yurgan. Aha. Kraskachi. Kraska petga bor. Bu yerda kosmetikasi bor. Motor hazır oy, muslar kanak. Sarı ikis motor yani koyuluyor. Muslar da ovozu yok. Muslar da ovozu yok. Hooo. Bu hazır kendi seneli işler tuttu. Kendi seneli işler yaptı. Hiç mi soru yaptılar? 15 bin kâmi var. 15 bin kâmi var. 15. yıl gidiyor bize. 15 bin kâmi var. Fakat iştirge birimiz mi? Yok, variant. Variant kem gelişemez. İştir birisi, şu bir sonra geldiğinde. Devo Devo maşinalarga kelishi oradi, lekin naq pul bersa hozirga aytganingizni tushib berasiz ancha. Tushib beriladi, ha. Nomerni aytib qo'ying, keyin ko'rsatib beraman. 50 li. Aha. 721. Mhm. 4212. Gap yo'q, bir qator maşinani ko'rsatib qo'yamiz 15-yilgi. Mashinamiz ichki holatlarini ko'raverasizlar mana do'stlar. Xo'p, ma'lumotni berdik. Mabodoga qiziqib qolsanglar, aloqaga chiqaverasizlar ukamizga. Ukam bor aka. Salonda holatlarini. Alo, xizmat qilgan, lekin xizmat qiladi yana. Nimalar butun bo'lsa kerak aka? Demak. Gap yo'q, savdingiz bo'lsin. Xo'p, bo'lsa chiqaverasizlar mana do'stlar. Xo'p, nima deymiz endi? Anjon mashina bozoridan inshaalloh qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Egalari yo'q ekan, egalari bor bollarini ko'rsatib yubordik. Yana bir bor juma ayyom barchalarga muborak bo'lsin. Bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sog' bo'lasizlar.